Albatta bu 6-nji barakani kelishligi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mana bu duoları. Peygamber aleyhisselam Allahumma barik li ummati fi bukuriha degan imam Müslim rivoyatlarida. Ey Alloh, meni ummatlarimni ertalab chiqqan ishlarga baraka bering dedi. Olimlarning bittasi aytadiki, o'zi bomdod namozini quyosh chiqqandan keyin o'qiydigan odamlarga qayerdan rizq keladi deb turib men hayron qolaman degan ekan. Bomdod namozini quyosh chiqqandan keyin o'qiydigan odamlar rizq qayerdan kelyapti? Shunga hayron qolaman degan ekan. Bu degan so'z nima? Bomdod namozini quyosh chiqqanda o'qiydigan emas, bomdod namozini o'qimasdan turib baraka so'raydiganlar bor. Savol tug'iladiki, palonchi bomdod emas, peshinda turadi. Lekin mehnati ham bor, puli ham bor, bemalol ko'chada yuradi degan bo'lsa, ha. Mehnati ham bor, puli ham bor, biroq barakasi yo'q uning. Ertalab qilingan ishda albatta baraka bo'ladi. Sahr degan sahaba bo'lgan. Ana shu aytadiki, payg'ambar alayhisalom mana shu hadislarni eshitgandan keyin men faqatgina ertalab tijoratlarimni boshlardim. Yigitlarimni ertalab yuborib olardim. Va shundan keyin deydi. Molim shunchalik ko'payib ketdiki, qayerga qo'yishni bilmay qoldim dedi. U paytda banklar bo'lgan emas, qog'oz pullar bo'lgan emas bunga o'xshagan. Shu mol dunyoni qayerga qo'yishni bilmay qoldim. Shu ertalab qilgan ishimni barakasi bilan deydi. Demak, ertalabda qilingan ish ham juda ham barakatli bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ana shu ishingizga baraka beradi. Navbatdagisi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga amal qilishlar. Payg'ambar alayhissalom aytdiki, "Al barakatu tanzilu wasata ta'am." Baraka taomning o'rtasiga tushadi. Shuning uchun sizlar dedi, o'rtasidan olmanglar dedi, balki chetidan yenglar dedi. Ya'ni baraka tushib turgan paytda o'rtasidan olib qo'yadigan bo'lsak, baraka yo'qolib qoladi, endi taomda baraka bo'lmaydi. O'rtasidan tushib turaverar ekan. Ba'zi aytadiki, o'rtasiga tushayotgan bo'lsa, shuni o'rtasidan olmaymizmi dedi. Hamon ovqatingiz barakasiz bo'lib qoladi. Agar chetidan olaradigan bo'lsangiz, baraka birdak nima qiladi, tarqaladi hammasiga. Demak, payg'ambar alayhisalom aytdiki, taomni o'rtasidan olib qo'ymanglar, chetidan olinglar dedi. Bu ko'pchilik bilan birga yaqqan paytda. Chunki payg'ambar alayhisalom aytdiki, ko'pchilik bilan birga yenglar taomni. Ko'pchilikda baraka bor dedi. Shuning uchun ba'zi joylarda oshni bizlardagi oshni nima qiladi? Kasaga solib keladi. Bu xilof sunnat bo'ladi. Ana shu qaniydi, iloji bo'lsa bir katta bir laganga solinadigan bo'lsa, bunda baraka bor edi. Eslanglar dadalarni yeydigan laganlarini. Eslanglar bitta laganni o'rtaga qo'yishardi. Ularda baraka bor edi. Ularga yetgan, ular hafta sayin chaqira bilishgan bir-birlarini. Ular silay rahim qila bilishgan ular. Nima uchun? Ularda baraka bo'lgan. Biz sizlar bilan baraka haqida gaplashyapmiz. Baraka nima? Baraka biron bir narsani qolib ketishligi. Bizlar o'ylaymizki, barakani pulda deb o'ylaymiz, ko'p pulda deymiz. Yo'q. Barakani balachaqani ko'pligida deymiz. Yo'q. Barakani zo'r remont qilingan uylarda deymiz. Yo'q. Bundan emas baraka. Barakani yaxshi bir ayolda deymiz. Unda ham emas baraka. Barakani biz yaxshi bir joydan yo'lni shunday yaqasini olgan yerlarda deb bilamiz. Yo'q, unda emas baraka. Baraka bitta farzandda ham emas. Baraka buzilgan uyda ham emas. Savol tug'iladiki, unda baraka nimada? Baraka ilohiy biron bir ishda lozim tutgan narsada. Bir odamni 10 o'g'li bo'lishi mumkin, lekin barakasi yo'q. Bir etni buzib kelgan, biri betni buzgan, biri undoqqan, biri bundoqqan, sochini oqartirgan. Bir odamda bitta qiz bo'ladi. Shunday qiz bo'ladiki, ota-onasining ko'zini quvonchi. Biladi uni uzoq borgan. Mabodo uzoq borgan bo'lsa ham, kuniga xabarat turadi. Yoki bo'lsa telefon qilib turadi, yaxshimisizlar deb turib. Ana 10 balasiga qaragan paytda buni bitta qizi barakasi bo'ladi. Ba'zi odamlar 2 farzand ko'rib turib, ko'pchilikka mana bizlarda tartib bor. Hammasi yaxshi. Sanda bir 5-6 bo'lib ketgan, nima qilayotganini bilmaysan, seni barakang yo'q deb qo'yadi. Yo'q. Ikkitangizni ertaga shunaqa bir ishlarni qilib beradiki, barakangizni mundanimizni chiqarib yuboradi. Lekin mana bu yoqda keladigan baraka Alloh subhanahu va taolo erta shunday
ularni orqasidan baraka keladiki siz uni bilmaysiz. Shunday bir odamlar borki, hozirgi kundagi bir barakalarga misol qiladigan bo'lsak, men sotganga deydi, 1000 tanga salaman, qana ketganini bilmay qolaman deydi. Ha, mana barakani bilar qana kelsa endi. Ba'zi odamlar borki, 200 tanga bor deydi. 200 tanga bilan ko'p narsani bajara bildim, ko'p joylarga telefon qildim, ko'p ishni bitira bildim deydi. Baraka yo'q bo'lgan narsadan uchib ham ketaveradi. Ba'zi odamlar bor, uyiga deydi, oyiga deydi, 100 minglab kirib keladi deydi. Biroq yetmaydi deydi. Ba'zi odamlar bor, faqatgina oylik, til oyliqgacha yashaydi. Lekin Alloh subhanahu va taolo baraka beradi. Baraka nimada? Baraka ilohiy fayzda. Va ana shu ishni sizdan boqiy qolib ketishligida hisoblanadi. Demak, Alloh subhanahu va taolodan baraka talab qilinglar. Alloh subhanahu va taolo baraka berguchi zotdir. Payg'ambar alayhisalom al barakatu minalloh dedi. Baraka Alloh taolodan bo'ladi dedi. Mana bu barakatni Allohdan boshqasidan talab qilishlik shirk bo'ladi. Faqatgina Alloh subhanahu va taoloni o'zidan so'rash kerak. Barakallohu li va lakum fil Qur'onil azim va nafa'ani bima fihi minal ayati va zikril hakim innahu huvat-tawwabur rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.